Efirda Odin Hayot Life dasturi assalomu alaykum bizning eng qadrli bo'lgan hurmatli teletomoshabinlarimiz, aziz muxlislarimiz. Eslatib o'tamiz, bugun 28-yanvar, ya'ni yanvar oyining so'nggi jumasi. Albatta, assalomu alaykum azizlar. O'ylaymizki, bugun ham a'lo kayfiyat, yaxshi niyatlar bilan uyg'ondingiz va shu vaqtga qadar ana shu yaxshi amallarning ba'zilarini amalga oshirib ulgurdingiz deb umid qilamiz. Shuhrat, agar vaqtni tez o'tib borishi haqida eslatib turish vazifasiga agar bir ehtiyoj tug'ilsa, ana shu vazifaga meni qo'ysangiz, chunki vaqtni o'tib borayotgan men uchun juda ham muhim bir har doim eslatgim keladi. Har juma mana shuni eslatasiz. Juda ham yaxshi, chunki vaqt juda ham tezlik bilan o'tib boradi, bizdan esa faqat va faqat yaxshiliklar qoladi. Aziz teletomoshabinlar, bizni ijtimoiy sahifalarimiz ham sizning xizmatingizda ekanligini unutmang. Hozir mana ekranlaringizda namoyon bo'layotgan Oydin Hayot TV Telegram kanalimiz sizning xizmatingizda. Bundan tashqari Oydin Hayot Live Instagram sahifamizga ham a'zo bo'ling, chunki u yerga mutaxassislarning eng kerakli bo'lgan, sizlar uchun atalgan yaxshi maslahatlarni joylab bormoqdamiz. Mana barchalari hozir mana ekranlaringizda namoyon bo'lyapti. Bundan tashqari Facebook, YouTube ijtimoiy sahifamiz ham aynan sizning xizmatingizda ekanligini unutmang. Demak, biz yuqori kayfiyat bilan bugungi dasturimizni boshladik. Azizlar, ko'rib turganingizdek, bugun dasturimizga taklif etilgan mehmonlarimiz barchalari studiyamizdalar va ularni hozir birma-bir tanishtirib o'tsak. Ko'p yillik tajribaga ega pedagog, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi Shoira Zulfiya opa Aliyeva studiyamizdalar. Oy, Zuhra opa Aliyeva. Zuhra opa, assalomu alaykum. Uzr ming bora. Salobatingiz bo'lsin, shekilli. Assalomu alaykum. Ko'rdik studiyamizda. Oshxonamizda esa oshpaz Mo'yindinjon Islomov bugun mehmonlar, ya'ni bugun oshxonani ularga topshirganmiz. Bizni Oydin Hayot Live dasturi oshxonasida doimo teletomoshabinlarimiz uchun foydali bo'lgan taomlarni taqdim etish bu an'ana tusiga kirgan. Bugungi dasturimizdan ham aynan oshpazimiz tayyorlab beradigan mana shunaqangi salomatlik uchun foydali bo'lgan taomlar. Qolaversa, mevali salata, menimcha, mevali salatlarni retsepti bilan sizlar bilan o'rtoqlashamiz. Shuningdek, dasturimizda shifokor transplantolog Munisa Jo'rayeva ham mehmonimizlar. Ular bilan soch ekish muolajasi haqida gaplashamiz. Munisaxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz. So'nggi suhbatimiz ham ko'pchilikka manzur kelishiga ishonamiz. Suhbatdoshimiz serqirra ijodkor, jurnalist, radio boshlovchi, shoir, blogger Nur Muhammad Isroilov. Mehmonimiz bilan ijod sehri, so'z qudrati, nutq va sahna madaniyati, xullas, dilga yaqin mavzularda suhbatlashni rejalashtirganmiz. Ular ham shoshilib, tirbandlikka qaramasdan studiyamizga yetib keldilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Xush kelibsiz. Demak, azizlar, aynan mana shu kabi sahifalar bugun e'tiboringizga havola etiladi. Bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir O'zbekiston telekanalida e'lonlar vaqti va undan keyin esa sahifalar taqdimotiga kirishamiz. Bizdan yiroqlashmang. Tomosha qilayotganingiz Oyda hayot live dasturi va biz jonli efirda davom etamiz. Oshxonamizda esa oshpaz Mo'yindinjon Islomov bo'ladilar. Va alaykum assalom. Xo'sh, Mo'yindinjon, bugun bizga nima tayyorlab bermoqchisiz? Bugun sizlar bilan foydali salat va vitaminli nonushta tayyorlaymiz. Juda ham yaxshi. Buning uchun sizga vaqt kerak bo'ladi. Vaqt kerak. Marhamat, ishga bemalol kirishdingiz. Endi davom ettirsangiz bo'ladi. Biz esa vaqtdan unumli foydalanib, navbatdagi suhbatimizni boshlaymiz. Sizning oldingizga esa ish bitgandan keyin yana qaytamiz. Marhamat. Demak, aziz teletomoshabinlar, dasturimiz davom etadi. Mehmonimizni yaqindan tanishtirib o'tsam, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zosi, Mehnat shuhrati ordeni sohibasi Zuhra Aliyeva. Assalomu alaykum yana bir bor Zuhra opa, xush ko'rdik. Rahmat. Va Zuhra opa, avvalambor sizga Farg'onadan dovon oshib studiyamizga o'z vaqtida yetib kelganingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Va bizga ma'lumki, siz uzoq yillar Quva shahridagi 17-chi maktabda o'zbek tili va adabiyoti fanidan dars bergan ekansiz va bugungi kunda sizni shogirdlaringiz yurtimizning turli go'shalarida xizmat qilishyapti. Suhbatimiz avvalida Zuhra opa, adabiyotning inson shaxsining shakllanishidagi ahamiyati haqida boshlasak. Marhamat. Albatta, hayotni adabiyotsiz tasavvur qilish qiyin. Adabiyot bo'lmasa millat bo'lmasdi degan gaplar bo'ladi-yu. Men mana shu adabiyotdan dars berish jarayonida
şu sınıftaki okuyucuların içinden icadi kabiliyeti barlarını alakada acatı oluyordum. Uzak yıl işledim. Lekin bana şu kabiliyeti barlarını toplayıp, kuvada bir Nademi Baba degen şair ötkerler. Katakonga uçragan şair. Şu şairinin namı da ben Nademi namlı Togarek teşkil kıldım. Ve bu hazırım devam etti yaptı. Uzak yıllardan beri. Şu Togarek'imde bugün iyilikten ziyat şagirdlerim var. Ve onların köpü bana Toshkent'de, jurnalistikada okuştu, köp okuşlarda okup, şu yerde işlep, faaliyet yürütüşü yaptı. Demekçimden ki, adabiyat muallimi, adabiyat okutucusu, okuyucusu ki adabiyatını, yoki icatını sindiriş için en avvalo o o'zi icatını. Ve mesela Alişir Navoiy asarlarını, Bobur asarlarını şarhlab bera alışı ve onu ballarga sindire alışı kerek deb o'ylayman. Ben mesela juda ko'p marta guvohi bo'ldim da bolaga bunu oku, bunu oku degandan ko'ra ibrat qilib ko'rsatganingiz. Mesela ders vaqtida men g'azallarini ifodali qilib o'sha Boburni so'rma holim neki bo'ldim burnog'idin zorroq. Cismi candın zaru canım, cismidin afgarı rağdım, okup yorardım. Vallar bunge kızıkışardı. Tasır reyli gibi karay. Şuna yakınıp icatkarlar cüleyem kopayıp gittim, ben bundan kursam ben. Hazır gibi ayette, bana şu adabiyatını sevuvçi şogırtlarıyız hem kub bu sekere ya? Albatta kub, albatta kub. Ulanı namana mı aydışım mümkün? Bana güzel irgeş vadigen kızımız, bana şu Toshkent'da yaşlar ittifakıda işlep yürüp, hazır bana Farg'onada, Farg'ona hakikati gösterse işle yaptı. Şahsenem nişanı degan kızımız Mudofaa vazirligida matbuot kotibi bo'lib ishlayapti, jurnalistikani tamamladı. Dilrabo Muhammad Yusufova degan kızımız Muqimiy teatrida mana shu yetakchi bir rollarni o'ynab turibdi-da hozir. Farg'onada G'ulom Ikrom degan shogirdim bor, u usiz bir davralar qizim edi. Ularni ko'rganingizda menimcha o'sha dillaringiz quvonib ketsa kerak. Bularni ko'rsam quvonaman-da va men ishonaman. Adabiyotni ertasi bor, kelajagi bor va men bexavotir hali hayot yaşab yürüpman ki şu şagirdlarim borligi uchun. Va Zuhra opa adabiyotga mehr qo'ygan inson borki, u mana yuqorida siz o'sha g'azallardan yoki o'sha bir namuna o'qib berdingiz, Bobur ijodiga yoki Alisher Navoiy ijodiga murojaat qilmaslikni ilojisi imkoni ham yo'q, shunday emasmi? Boburni men juda ham yaxshi ko'rardim. Sababi mana Quva tumanidagi Taxta ko'prik mahallasi bor. Taxta ko'prik deyilishiga sabab mana shu joyda Bobur Mirzo o'tib ketayotib Andijon tomonlarga shu yerga otlarini qo'yib dam olib va shu yerga katta ko'prik qurgan ekanlar. Bu Pirimqul Qodirovning Yulduzli tunlar asarida ham ko'rsatilgan. Va mana shundan boshlab bizning mahalla Taxta ko'prik bo'lib qolgan ekan. Endi men talabaligimda shunaqa hamma g'azallarini, hamma ruboylarini yodlab chiqqanman-da Boburni. Bilmayman, bu vatandoshlik hissimi yo bir undagi bir mani o'ziga tortadigan jihatlari ko'pligidanmi, men Boburni juda ham yaxshi ko'rardim. Lekin afsuski Boburni hayotini olib ko'raydigan bo'lsak, endi albatta vaqt o'sha zamon taqozosi bilan bizdan ketib qolganlari achinarli. Tarixning xatosi bu. Bobur agar Hindistonga ketmaganlarida Toj Mahal Andijonda qurilmasmidi? Zuhra opa, siz meni onajonimni gaplarini aytdingiz, biz onamni orzularini amalga oshirish maqsadida o'sha Hindistonga aynan Toj Mahalni tomosha qilishgan borganimizda, ikki kun tomosha qilgan bo'lsak, ikki kun faqat shu gapni gapirdilar. Eh, attang, agar Bobur Mirzo ketib qolmaganda Toj Mahal O'zbekistonda bo'lardi deb gapirishdilar. Bobur Mirzo aytamanki, shu aka ukalar, qarindosh urug'lar bir ittifoq bo'lganda o'shanda Bobur Samarqanddan olaman deb ketganlarida o'rniga ukasi o'tirib olib, Andijonni bermay shunaqalar bo'lganda, endi bu tarixiy haqiqat-ku. Aytaman, bekorga yozmaganlar, toli yuqi jonimga baloliq bo'ldi. Her işniki ayladım, hatalıq buldu. Oz yerini qo'yib Hind sari yüzlendim. Ya Rab, ne tayin, ne yüz qaralıq buldu. Bobur Mirzo'ning ruhlari shod bo'lsin. Mana fevral yaqinlashyapti, Xudo xolasa. Umuman biz hamisha Boburni yodlaymiz va albatta buni bolalarga o'rgatishimiz. Shu prezidentimizning tashabbuslari bilan juda yaxshi bo'ldi. Maktablarda targ'ibotchilar guruhi ish boshladi. Targ'ibotchilar iqtidorli bolalarni tanlab olish kerak maktabdan. Iqtidorli bolalarni tanlab turib, ularning iqtidorini yuksaltirish kerak, rivojlantirish kerak va albatta ularni mana respublikaga olib chiqish kerak-da shu iqtidorli bolalarni. Buning uchun iqtidorli bolalarga she'r yozgin, she'ringni o'qigin deyishdan oldin sen Boburni o'qigin, Navoiyni o'qigin deb aytsam
targ'ibotchilarning katta vazifasi deb o'ylaydi. To'g'ri, to'g'ri. Va undan tashqari Zuhropani shunday ifodali o'qish, har bitta so'zni ma'nosiga mos qilib turib, biror bir parcha o'qib ketish qobiliyati ham yuqorida siz aytgan ibrat usulini yaxshi qo'llash imkonini beradi va albatta bizni tomosha qilib turgan tomoshabinlarimiz hozir ikki marotaba sizdan mana shunday bir namunani eshitdik. Zuhropa, bizni tomosha qilib turganlarga, ota-onalarga, yaqinlarimizga mana shu durdonalar hayotimizda oddiy so'zlashuvimizda bir-birimizga fikrlarimizni tasdiqlash ma'nosida ham o'rnini topish masalasida tilaklaringiz va albatta uni she'riy bir yo'l nima deydi? Iloji bo'lsa o'zingiz ijodingizdan bitta chiroyli she'r bo'lsa ham yaxshi bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Eng avvalo aytmoqchimanki, ota-onalarga bolam kitob o'qigin deyishdan oldin kelsanga kitob o'qib beraman desin. Bola mana bu ishni qilgin deyishdan oldin o'zi shu ishni qilib ko'rsatsin. Shuda ibrat endi. Shu kitobxonlikni bekorga prezidentimiz targ'ib qilmayaptilar-da. Kitob o'qigan odamni ko'nglida g'ubor bo'lmaydi, yomonlik bo'lmaydi, faqat ezgulik bo'ladi. Shuning uchun ota-onalarga ham, kattalarga ham, ustozlarga ham tilagim avvalo ibrat bo'laylik o'zimiz. Va nima desam, shu yoshlarimiz endi ko'proq telefon bilan ovoralar. Telefon, internet yaxshi narsa, tezkorligi bilan bizni boxabar qiladi, dunyoni u cheti bilan, bu cheti bilan tarov bog'lana olamiz, lekin kitobning o'rni boshqa hayotimizda. Kitobni varaqlab, uni ichiga kirib, o'sha qahramonlar bilan birga yashashdi. Haligi bir zavqiga, fayziga teng kela olmaydi. Demoqchiman, kitob o'qishni unutmaslik kerak. Mana shunaqa tanlovlarni ko'paytirishimiz kerak, maktablarda ham, tumanlarda ham. Endi hali yuqorida aytganimdek, har birimizni qonimizda bo'lar ekan. Ezgulik ham, buni aksi ham odamga qondan o'tar ekan. Shuning uchun bobolarimiz, Temur bobomiz ham 7 pushtini surishtirib, keyin qiz olib, o'g'il uylagan ekanlar. Qiz chiqargan ekanlar. Shuning uchun Suvaydo degan narsa bor. Har birimizning yuragimizning o'rtasida moshdek nuqta bor. Bu nuqta ajdodlarning qonidan bizning qonimizga o'tgan qatra qon ekan. Qachonki bizning hayotimiz tugaganda shu Suvaydoyimiz chiqib ketar ekan. Bu narsa boshqa jonzotlarda ham bor ekan. Shu Suvaydoyimizda yaxshilik bo'lsa yaxshilik, ezgulik bo'lsa ezgulik, shoirlik bo'lsa shoirlik. Meni bobom Nadimi degan shoir bo'lganlar. Hali yuqorida aytdim. Shu Nadimidan shuncha 5 ta farzandidan, shuncha nabiralardan menga ozgina she'riyat yuqib qolgan. Shu bitta she'r o'qib beraman. Juda ham yaxshi bo'lardi, marhamat. Men ko'nglimning ko'chasida yolg'izman. Bir hamrohim, bobom meros qalamim. O'tmuş qira oyna, tasavvur mushkul va bobomni ko'rmaganim alamim. Qatog'onga loyiqmidi pok inson, gunohmidi haqiqatni so'zlamoq. Yuragingni yorib ko'rsam, ey dunyo, bar hasrat, bar jumboq, ming yamoq. Qaddi go'zal, qalbi go'zal shoirni xor qilganning oxirati ayondir. Senga yolg'iz o'tinchim bor, Xudoyim, yoqar bo'lsang meni ishqingda yondir. Nechun yorug' bu ko'nglimning ko'chasi? Har burchidan she'r chiqadi sharqirab. Bilsam bu ko'chadan shoir bobomning Suvaydosi o'tgan ekanda, yo Rab. Ajdodlardan qolgan qatra qonimni avlodlarim tomirida qil paydo. Toki millat yaktil bo'lmog'i uchun toza bo'lsin yurakdagi Suvaydo. Rahmat, rahmat Zuhropa. Juda ham ta'sirli va bugun men o'zim uchun Suvaydo degan so'zni va uning ma'nosini ixtiro qildim. Buning uchun sizga minnatdorlik bildiraman. Rahmat, qimmatli vaqtingizni ajratib, bizni studiyamizga kelganingiz uchun alohida rahmat deymiz. Sizlarga ham rahmat. Sog'lik, salomatlikda ko'rishguncha. Va Zuhropa, qaytishingizni yo'llaringiz oq bo'lsin va duoda bo'lamiz. Siz esa Farg'onaga bizni nomimizdan salomimizni yetkazib turibsiz. Studiyamizda xush ko'rdik. Sizlarga ham omad tilayman. Rahmat, salomat bo'ling. Demak aziz teletomoshabinlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir navbat reklama huquqi asosidagi sahifaga. Aziz tomosha qilayotganingiz Oyda hayot live dasturi va biz navbatdagi sahifamizni boshlaymiz. Sahifamiz mehmoni esa shifokor, dermatolog, trixolog, transplantolog Munisa Jo'rayeva bo'ladilar. Munisaxon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Munisaxon, bugungi kunda mana shu tibbiyotning soch ekish usuli juda ham urf bo'lib boryapti va ko'pchilik erkaklarimiz bugungi kunda tibbiyotning mana shu xizmatiga murojaat qilish ko'payapti. Avvalambor bizga bu qanday xizmat, u kimlarga tavsiya etiladi? Agar tavsiya etilmaydigan holatlar bo'lsa, shu haqida ham to'xtalib o'tsangiz.
Avvalan bor, yana bir marta assalomu alaykum. Taklif uchun katta rahmat. Soch ekish hozirgi kunda juda aktual hisoblanadi hozirgi kunda, chunki hozirgi umuman 21-asr stressli asr hisoblanadi. O'shani hisobiga ham soch to'kilishlari erkak ayollarda ko'p uchraydi. Va ularni yechimi sifatida oxirgi metod bu soch ko'chirib o'tkazish amaliyoti hisoblanadi. Oldingizga kelgan mijozlar, o'zi mana shu soch ektirishga kelgan mijozlarni birinchi bo'lib ishni o'zi nimadan boshlaysiz? Ularga qandaydir takliflar berasizmi? Nimalardan boshlanadi ishlar o'zi? Avvalo, ular obязательно konsultatsiyaga kelishligi kerak. Konsultatsiya belgilaniladi. Konsultatsiyada patsientni, bemorni o'zining istaklari avvalo eshitiladi. Qanaqa soch xohlayapti, qalinmi, uni istaklarini eshitib, keyin analizlarga yuboramiz. Gepatit B, C, VIH, RV degan kasalliklarga tekshiriladi. Chunki har bitta xirurgik amaliyotdan oldin patsientni tekshirishimiz kerak. Kun belgilaniladi va o'sha amaliyot o'tkaziladigan kun. Patsient keladi va biz ularni xirurgik stolga olamiz. Unisaxon yuqoridagi savolga javob berib o'tding. Bu muolaja kimlarga tavsiya etiladi? Mumkin bo'lmagan holatlar ham bormi? Endi mumkin bo'lmagan holatlar onkologik kasalliklar, yuragida muammosi borlar va 70 dan oshgan insonlarga, hatto qandli diabeti borlarga ham biz soch ekamiz. Necha yoshdan boshlab mumkin? 11 yoshdan boshlab. Yuqorisi. Nima uchun 11 yoshdan? Chunki soch ekish o'zi nafaqat erkaklarda uchraydigan androgen soch to'kilishlari, balki chandiq sohalarga, kuyish sohalari bor, o'sha sohalarda soch yo'qotiladi va o'sh sohalarda soch folikulalari atrofiyalashadi, ya'ni yemiriladi. O'shanaqa holatlarda biz 11 yoshdan boshlab bu amaliyotni o'tkaza olamiz. Juda ham yaxshi. Soch ekishni amaliy jihatidan, ya'ni amaliy ko'rinishda ko'rsatib bersangiz. Bu nimadan boshlanadi? Qani ko'rsatsangiz. Hozir bo'lmasa bemorimizni so'raymiz o'tirib olishlarini, chunki iltimos o'tirib oling. Farhodjon. Bularda mana boshlang'ich bosqichlari soch to'kilishini androgen alopetsiyani mana peshona hamda chakka uchburchaklari seriyalashgan. Bularda hozir dizayn yaratib, old liniyalarini chizib olamiz. Qaysi sohalarga soch ekishimiz kerak ekanligini biz anaqa belgilab olamiz. Peshona qismi ochilib qo'yana, mana soch to'kilgan. Iltimos, qoshingizni ko'taring. Farhodjon, qoshingizni ko'tarasiz. Maksimal qoshingizni ko'tarasiz. Bu qosh ko'tarilishi o'sha qimirlaydigan joyga ekilmaydi, to'g'rimi? Ha, ya'ni o'zini tabiiy ajinlar bor sohadan yuqori liniya chiziladi va ajin yo'q qismdan liniya yaratilib, o'sha qismga soch ekiladi. Chunki ajin qismga soch ekilmaydi qonun qoidasi bo'yicha va u kelajakda emmasligi ham mumkin. Ya'ni to'kilib ketishi ham mumkin. Rivojlanib ketmaydi. Qoshingizni ko'tarib turasiz. Maksimal qoshingizni ko'tarasiz. Mana taxminiy biz chizib oldik hozir endi va bu sohalarga bular hali yosh juda ham, lekin androgen soch to'kilishi boshlangan. Shu maqsadda ularni o'sha sochlarini qayta tiklash maqsadida soch ko'chirib o'tkazish amaliyotini tavsiya qilamiz va o'tkazib beramiz. Juda ham yaxshi. Bu muolaja necha soat davom etadi? 6 soatdan 8 soatgacha davom etadi. Og'riqsizlantirish etaplari bor. Patsientlarimiz umuman og'riqni his qilishmaydi. Bir nechta etaplarga bo'linadi. Og'riqsizlantirish etapi, soch graftlarini donor sohadan olish etapi, kanal ochish etapi, ya'ni o'sha sohaga kanal, mikrokanallar ochiladi va eng oxirgi etap o'sha mikrokanallarga graftlarni ekib chiqish etapi. Mana siz hozir aytib o'tdingiz, donor sohasi, ya'ni o'sha orqa tarafidan donor sifatida foydalansa, kimlardadir umuman soch bo'lmaydi boshida. Unda qanday bu soch ekish amaliyoti amalga oshiriladi? Rahmat, juda ham o'rinli savol berdingiz. Hozirgi kunda bu savol ham aktual hisoblanadi. Bunday holatlarda biz trixopigmentatsiya usuli bilan chiqamiz. Bu nima deydi? O'sha problemadan, muammodan va ko'krak, oyoq hamda qo'l sohalaridagi tuk sochlar, ya'ni ular, ya'ni sochlar ikki
turga bo'linadi, terminal hamda vellus sochlarga. Vot именно o'sha yuqorida aytib o'tilgan qismlarda vellus sochlar bo'ladi. Biz avvalo patsientga tushuntiramiz. Agar patsient shu narsaga qo'nsa, ya'ni bu sochlar 5 yildan 10 yilgacha turishi mumkin. Ya'ni kelajakda ular bir umr turishiga kafolat. Lekin o'zini sochini donor qilib ishlatganda unda bir umrga turadi, to'g'rimi? Bir umrga turadi va sersoqol erkaklarimizni soqol sohasidan olib ham ekib beramiz. Hattoki hozir soqollar ham ekilyapti, adashmasin. Ha, soqol sohasiga ham ekib beramiz. Soqoli yo'q hozirgi kunda juda talab katta yoshlarimiz tomonidan. Soqol ham ekib beramiz. Ayollarga qosh ekish muolajalari juda urfga kirgan. Tushunarli. Munisaxon, bugun bizning studiyamizda ana shu yuqorida siz aytgan jarrohlik amaliyoti bajariladimi yoki yo'qmi? Bajariladi albatta. Bajariladi. Unda ishga kirishingiz mumkin bo'ladi va men Shuhrat bilan o'rin almashib olamiz, Shuhrat. Bemalol. Chunki bu narsani o'zim boshimdan o'tkazganman. Kecha ektadigan joyi yo'q, o'zim ham Turkiya davlatiga borib sochimni ektirib kelganman. Bu paytda hali O'zbekistonda ham bor edi, lekin bu darajada ommalashmagan edi. Shuning uchun sal qo'rqqanim uchunmi, bilmadim, u yerga borib. Ehtiyotkorlik har holda yaxshi. Lekin og'rimagan Shuhrat, hech qanaqa og'rim yo'q, to'g'risini aytadigan bo'lsa, bitta tarafi deydi, yomon tarafi bu doimiy ravishda o'sha sochi bo'lgan, sochi bo'lishini istagan odamlar o'sha 6 oy davomida sal sochsiz yurishi turgan gap. Chunki bu muolajani o'tkazayotgan paytda sochni umuman olib tashlanadi, o'sha kuchini ichkariga olinadi. Ichkariga. Tushundik. Soch o'zi o'sib o'sha normal holatiga kelguncha ham vaqt kerak bo'ladi. Tushunarli. Mayli, o'sha paytda mana Akmal akam bugun kiyib olibdilar, shunaqa dop kiyib chiqsangiz ham tomosha mumkin emas. Lekin shuni ham dimlatib qo'yish kerak emas. Shuning uchun bosh kiyimni sal o'zini vaqti bor. 1-2 soat kiyasiz. Qaray, hozir uyqu qilishni boshlayaptilar shu. U hech qanaqa og'riqli bo'lmaydi. Og'riqsizlantirish etapi og'riqsizlantiriladi. Sizning gapingizga qo'shimcha qilmoqchi edim. Hozirgi kunda long hair usuli bor, ya'ni sochlarni kalga olmasdan o'sha hozir bunaqasi ham chiqdi. Albatta. Shu ya'ni long hair usuli deyiladi. Ya'ni sochlarni uzun o'sha kalga olmagan holatda olib birdan ekib bera olamiz. Bugungi mijozingiz demak sochlarini shunday saqlagan holatda 6 oydan keyin yana tepalarida ham bir chiroyli shevelyura paydo bo'ladi. Shunaqa. Juda ham yaxshi bo'lsa ham marhamat ishga kirishingiz mumkin. Yaxshi. Lekin soch to'kilishini oldini olish ham albatta kerak. Albatta, Munisaxon mana o'ziga sizga keladigan mijozlarni o'sha analiz topshirishadi, vrachlarga murojaat qilishadi dedik. Asosan erkaklarimizning orasida sochni to'kilishini sabablari nimada ko'rasiz? Asosan erkaklarda androgen soch to'kilishi, androgen soch to'kilishi, ya'ni o'sha erkaklarda uchraydigan tepakallik. I hozirgi kunda COVID 19'dan keyin juda ko'p post covid soch to'kilishlari, diffuz post covid soch to'kilishlari kuzatilyapti. Avlodda bo'la turib o'sha androgen soch to'kilishi agar shu insonda boshlanmagan bo'lsa ham covid shuni yo'lga qo'yib berish ishga tushirib yuboryapti. Ha, shunaqa ham kuzatilyapti hozirgi kunda. Hozir nima muolaja qilyapsiz buni? Hozir mana bularda og'riqsizlantirish etapi o'tdi. Donor sohadan graftlarni olish bosqichini ko'rsatib bermoqchimiz. Mana shu apparat bilan bitta-bittadan olasiz. Graft bu bitta ildiz bir nechta soch tolasini o'zida mujassamlashtirgan ildizga etiladi. Mana shu qo'lingizdagi uskuna o'sha graftni sug'urib oladi. Ha. Ildizi bilan. Og'riyaptimi? Patsientingiz yaxshi yotibdilar lekin. Og'riq bo'lmaydi, ishoning menga. Munisaxon, sizdan menimcha kerakli maslahatlarni oldik. Siz bemalol ishni davom ettirishingiz mumkin. Agar sizni manzilingizni qiziqishadigan bo'lsa, aziz teletomoshabinlar, bizga, ya'ni bizni ijtimoiy tarmoqqa a'zo bo'lsangiz, u yerga albatta mutaxassisni telefon raqamlarini joylab boramiz. Siz bemalol ishni oxirigacha yetkazib qo'ying. Biz esa vaqtdan unumli foydalangan holda suhbatga kirishsak, Oydin hayot life dasturining oshxonasiga yo'l olamiz va mana Mo'yiddinjon tayyorlagan salat ekan-a, mana qarang. Salat va foydali nonushta dedilar. Mo'yiddinjon, hormang. Charchab qolmadingizmi? Yo'q. Marhamat, bizga salat haqida gapirib bersangiz avvalambor. Bu foydali salatimiz mevalardan, vitaminlarga boy bo'lgan. Mevali apelsin, banan, olma, nok, kivi
lardan tarkib topgan va yogurt bilan aralashtirib taqdim qilingan salat. Va bunday salat kunni avvalida, demak nonushtaga juda ham qo'l keladi. Yaxshi. Bu magizlar bu suha fruktali zavtrigimiz, siropga shindirib olingan xlopiya, yong'oq va ularni quritib yogurt bilan taqdim qilingan quruq mevadan tayyorlangan. Nonushtamiz. Foydali nuqtai nazardan ham, kalori nuqtai nazardan ham juda ham quvvati baland, shunday emasmi? Quvvati baland, yosh kattalar, yosh bolalarga vitaminlarga boy bo'lgan salatimiz. O'zi ko'rinishi ham o'sha ishtahani ochadigan narsa ekan. Albatta. Yosh bolalar ham buni hattoki o'sha muzqaymoqqa o'xshatib bemalol yeb qo'yishi turgan gap, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri aytasiz. Va Mo'ydinjon, o'zingiz qaysi birini sevib iste'mol qilasiz? Biz men o'zimga ko'proq nusi yoqadi. Demak, mana shu xlopiyali tayyor o'sha nonushta sizga ma'qul, juda ham yaxshi. Uydagilarga, yosh katta oila a'zolaringizga ham tayyorlab berib turasizmi? Bunga vaqtingiz bo'ladimi? Albatta. Tayyorlab berib turaman. Ularga ham juda yoqadi. Tanlab qilishadi. Juda ham yaxshi. Mo'yiddinjon, o'zi oshpazlikka qiziqish sizda qachondan boshlangan va ustozlaringiz o'zi kim? Oilada bormi yoki oshpazlar? Yo'q, oilamda oshpazlar yo'q. Men o'zim 5 yil oldin oshpazlikka qiziqishim bo'lib, shu sohada o'qib, ishlab, tajriba orttirib keldim. Hozirda O'zbekiston oshpazlar uyushmasida o'quvchiman. Juda ham yaxshi. 5 yil avval ham o'zi ovqatlar tayyorlaganmisiz-da, to'g'rimi? Ovqatlar tayyorlagan. Keyin bu o'sha qiziqishingiz sizni kasbingizga kasbimga aylandi. Mo'ydinjon, bugun mana shu oshpazlik kasbini tayyorlaganingizda onajoningiz, oilangizdagi o'sha ayol-qizlar, opa-singillar juda xursand bo'lishsa kerak yoki? Albatta, juda xursand. Aha, nimasi xursand? Siz faqat ishxonada ko'pchilik oshpazlar aytishadiki, "Yo'q, biz faqat ishxonada ovqat qilamiz, uyda qilmaymiz" deyshadi. Yo'q, uyda ham tayyorlab berib turaman, onajonimlarga, adajonimlarga. Bayram kunlari, tug'ilgan kunlarida tayyorlab qilib taqdim qilib turaman. Juda ham yaxshi. Demak, uyushmada o'rgangan yangi taomlaringizni albatta oila davrasida qilib taqdim etasiz. O'zi oshpaz bo'laman deganingizda ota-onangiz qanaqa munosabat bildirishgan? Avval boshida. Avval boshida qo'llab-quvvatlashgan, omad tilashgan. Va bugun ana shuni mahsulini ko'rishyapmiz. Juda ham yaxshi, barakalla. Rahmat Mo'yiddin. Bugun studiyamizga kelganingiz uchun rahmat deymiz. Hozir bizni ishonchimiz komil. Sizni ustozlaringiz, hattoki ota-onangiz ham menimcha to'g'ridan-to'g'ri tomosha qilishyapti. Ularga aytadigan yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, marhamat. Demak, uchinchi kamera sizga ishlayapti. Ota-onam sog'-salomat bo'lishlarini xohlayman. Bizani baxtimizni, rohatimizni ko'rishlarini, shunaqa shirin taomlarni qibirsam, tanovul qilib yurishlarini xohlayman. Tanovul qilib, duo qilib, demak xursand bo'lishlarini istaysiz. Albatta, Mo'ydinjon, sizni kasbingiz juda ham savobli, chunki ko'pchilikni ko'nglini olsa bo'ladigan, ko'pchilikni duosini oladigan kasblardan biri hisoblanadi. Shunday ekan, mana shu kasbda o'zingiz oldingizga qo'ygan maqsadlaringizga erishishingizni, ota-onangizni doim xursand qilib, yuzlarini yorug' qilib yurishingizni biz ham tilab qolamiz. Bugungi hamkorlik uchun sizga alohida minnatdorlik bildiramiz. Shirinliklar uchun alohida rahmat. Sizni yana studiyada ko'rishguncha salomat bo'lasiz. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Demak, aziz teletomoshabinlar, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir navbat e'lonlarga, e'lonlardan keyin esa yana suhbatimizni davom ettiramiz. Rahmat. Oydin hayot life dasturi davom etadi. Bizning navbatdagi mehmonimiz serqirra ijodkor, jurnalist, shoir, radio boshlovchi, bloger Nurmuhammad Isroilov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nurmuhammad, shuncha ta'rifni eshitib, bir o'zingizcha bir to'lqinlanishdingiz. Maktab paytida do'stlarim shikoyat qilishardi. Eng uzun ism saniki 11 ta harf bor. Hozir ta'rif undan uzunroq. Undan uzunroq bo'ldi. Lekin Nurmuhammad, tan olish kerak, sizni serqirra ijodkor ekanligingizni ko'pchilik yaxshi bilishadi va ko'pchilik sizni ko'proq o'sha ovozingizdan, ya'ni radio muxlislar ko'proq ovozingizdan ham yaxshi tanishadi. Men esa suhbatimizni ana shu ijodga kirib kelish ingiz haqida savol bilan boshlamoqchiman. Aslida buning sababi otangiz ijodkor, shoir Anvar Isroilov bo'ladilar, shundaymi? Va keling, o'sha bolalik haqida, ana shu sabab haqida. To'g'ri, xuddi shunday, baribir qonda oqib yuradigani chiqar ekan tashiga. Lekin otam hayotli chog'larida adabiyotga qiziqmasdim. Bu hammasi vafotlaridan keyin boshlangan. Ular vafot etganlarida men 16 yashar paytim edi. 92 yil. Shu vafotlaridan 2-3 kun o'tgach, bir qiziq, g'alati bir ta'rifsiz voqea, og'riq hech qanaqa sezilmagan, lekin
bilmedim şu şu tomoni pastrog'i ve ko'krak qafasini atrofida qanaqadir bir sezgi sezganman. Jismoniy sezgiga ham o'xshashligi bor, lekin og'riq yo'q. O'sha tunda bo'lganida, o'sha tunni ertasiga beixtiyor qo'limga qalam olib yozib ketganman. Muhammad yuqorida Zuhro opa eslatib o'tganlari o'sha har birta insonni yuragini o'rtasida bir nima qaysi S harfidan bu shuna Suvaydo. Suvaydo degan. Ha, nuqtacha. Ha. Balki. Eshitmadingizmi Muhammad? Yo'q, men ayrim joylarini eshitdim. O'sha payt. Shunaqa aytdilarki, yurakning o'rtasida deydilar, o'sha ota-onalardan o'tadigan qobiliyatni tashkil etuvchi Suvaydo degan bir nuqta bo'lar ekan. Ha, balki o'sha nuqta. Ana shu ishga tushib ketgandir sizda. Kattaroqdir deb o'sha nuqta. Balki. Va o'sha ishga tushib ketgan bo'lsa, o'zi haqida xabar bergan bo'lishi mumkin-ku. Endi albatta, bizga bilmaydigan voqealar o'zi aslida juda ham ko'p. Men endi buni bir odamdan eshitganim uchun emas, o'zim boshimdan kechirgan sifatda gapiraman. Keyin eng qizig'i o'sha payt bir kundan keyin endi otam vafotlariga hali ko'p bo'lmaganida ijodxonalarda o'zlari yozadigan ruchka turardi. Ruchkaga juda talabchan edilar. Agar sal xira yozsa, yozmasdilar. Qalam ishlatganlarini ko'rmaganman. Shu ruchkada ruchka to'q yozish kerak va ravon yozish kerak. Uni o'zlari tanlardilar. Demak, bitta yozganlarda xatosiz yozar ekan. Dastxatlari juda chiroyli edi. Chunki qalamda yozilganda o'chirish mumkin uni. O'chirish mumkin, ha. Otalari rahmatli rassom bo'lganlar. Menga bolalikda aytib berardilar, "Sani doding Toshkent shahridan o'tgan birinchi tramvay suratini chizgan" derdi. Ular Leningradda o'qiganlar, adalari. Endi 72-yil vafot etganlar. Endi o'sha ruchka 3 kundan keyin men o'sha ruchkada bir ozgina qalam tebratganman, yozgan edimda. Keyin joyiga qo'ydim tokchaga. Tokcha bemalol ushlanib turadi. Keyin yotdim bu yerga, bu xonaga kirib o'sha 2 soatdan keyin tushib ketgan voqea bo'lgan. Bu bo'lgan voqea, hech qanaqa shamol yo'q. Men birorta ta'rif bera olmayman, faqatgina bu yaratganni mo'jizalarga yo'yaman xolos. Ya'ni izoh bera olmayman, biror ilmiy hech qanaqa yo'q, mutlaqo ilmiy biror narsa ayta olmayman. Bu xuddi shunga o'xshaydi, mana shu hozirgi bakal meni qo'limni harakatsiz meni labimga yaqinlashdi. Mana shunga o'xshash holat. Ishonish qiyin, lekin fakt. Fakt. O'sha men o'sha payt bilmadim nima tushganini, faqat ovozini eshitganman. Ertalab o'sha payt kirishga botina olmadim, endi baribir yarim tun. Keyin ertasiga qaraganimda o'sha otam bir paytlar yozgan va o'sha tun men ham ozgina o'shanda yozgan, ishlatgan ruchka yerga tushgan edi. Shu holat bo'lganida ana shundan keyin hammasi boshlanib ketgan. Ya'ni qiziqish, muhabbat. Endi ovozga keladigan bo'lsak, ovoz afsuski o'sha paytlar men ovozimni saqlab qo'ymagan ekanman, lekin bor edi. Otam hayotli paytlarida ularni magnitofonlari bo'lardi. Men o'shani qizil tugmasini bosishni yaxshi ko'radim, chunki qizil tugma bosilinsa, demak yozilyapti. O'sha payt ham shu yozuv bo'lgan. Hozir studiyada ham ko'rdim bir nechta nuqtada shunaqa joylarni. O'zimni ovozimni nima uchundir yozardim. Endi she'r o'qimasdim, shunchaki nimalarnidir gapirardim. Lekin saqlab qo'ymaganman uni solishtirish uchun. Ammo ilk marotaba rasman ovozim nechinchi yil Respublika radiosidan yangraganini eslolayman. Bu 1994-yil edi. Ya'ni 28 yil oldin O'smirlar bosh muharririyatida ishlaydigan Muattar opa Usmonova shular meni taklif qilganlar. Unda yozib yurardim, lekin ovozim hali efirda ketmagan. Shu inson birinchi marotaba 94-yil menga aytgandilar, intervyu olgandan so'ng, intervyudan tashqarida siz bir o'zingiz yozgan she'rlarni o'zingiz o'qib ko'rsangiz bo'lar ekan deb taklif berdilar. Shu bir kichkina turtkicha bo'lgan. Keyin o'ylanib qolganman, balki rostdan ham shuni amalga oshirish kerak. Keyin sekin-sekin o'qidim-da va redaksiyaga ishga kirganim bu 97-yil ekan. 96-ning oxirlari, 97-ni boshlari. Ya'ni orada 2,5-3 yil vaqt ketgan. Ammo bu 2,5-3 yil ichida boshqa birorta radio yo telekanalda ovozim ketmagan. Eng birinchi efirda o'qilgan she'rlar bu Sergey Yeseninni 16 yoshda yozgan she'rlarini men 17 yoshda tarjima qilganman. Ikkita rus tilidan ikkita she'r tarjima qilganman. Uni boshqa diktorlar bir yigit bilan bir qiz o'qigan edi. Menda o'sha audio kassetalarda bor edi, keyin u ham afsuski yo'qolib ketdi. O'shanda ham ovozim ketmagandi. Ya'ni ilk marotaba rasman ovozim efirda eshitirish shaklida taralgani bu 97-yil ekan. 97-yil 25 yil oldin ekan.
Keyin sekin rivojlandi. Sekin shu qismatimizdagi yuk shu ekan. Keling endi ovozingiz ustida ishlashingiz, umuman radio boshlovchilik, efir madaniyat haqida gaplasak, chunki bugun bu kasbga da'vogarlik qilayotganlar juda ham ko'p, lekin bu kasbni qanchalik mashaqqati borligini, qanchalik qiyinchiligi borligini ko'pchilik ham tushunib yetmaydi. Xo'p, ovozni qiyinchiligi bor deb ayta olmayman, chunki ovoz yuqoridan beriladi. Masalan, men ovoz bo'yicha birorta mashq qilib bajarmayman. Faqatgina ikkita qoidaga rioya qilishga harakat qilaman. Juda muzdek va juda issiq. Mana ba'zilar aytadi, agar shamollagan bo'lsang, qaynoq choyni bosib ich. Bu noto'g'ri. Chunki insonning harorati unaqa emas. Harorat 36.6, xo'p, 37 deylik, mayli, maksimal 37 bo'lsa, bizga iste'mol qiladigan mahsulot ham shundan xiyol yuqori bo'lishi mumkin. Ya'ni tomoqni muzlatib o'tish kerak emas va kuydirib o'tish kerak emas. Zo'riqtirish kerak. Ha, oltin o'rtaliq saqlanish kerak, zo'riqish kerak emas. Ya'ni endi to'g'ri muzdagi tortadi, lekin tiyilishga harakat qilaman. Keyin ortiqcha shirinlik ham tovush boylamlariga ta'sir qiladi. Bu ham chator, lekin baribir qaynoq taomchalik xavf tug'dirmasa kerak. Alohida mashqlar yo'q. Endi ba'zilar lunjiga yong'oq solib mashqlar qilishadi, ba'zida. Lekin men alohida tayyorgarlik ko'rmaganman. Mana kecha o'zimiz ham qalamni tishlab olib, mashqlarni ham bajardik. Anor Muhammad Chovrindi, bilasizmi, aytgan fikringizdan bir xulosani takrorlagim keldi. Biz aslida yuqoridan berilgan ne'matni zarar yetkazmasdan, uni yo'qotishga ishlamasdan shundayligicha saqlab turishimizni o'zi ham katta bir oqilligimizdan dalolatdi. Mana hozir sizni shu fikrga kelishingiz hayotiy tajribangiz borligidan-da, masalan, yosh, juda yosh boshlovchilar shu to'xtamga kela olmasligi. Mana ma'lum bir odam bu gapni aytish uchun ma'lum bir masofani bosib o'tish kerak. To'ppa to'g'ri, hech bo'lmaganda o'shani saqlash kerak, ha. Chunki o'zi gulday chiroyli beriladi va men har doim o'zimni prinsipim bor, ishlov berilgan dermantindan ko'ra ishlov berilmagan toza charm afzal. Har doim bu meni prinsipim bu. Mayli, tashqi ko'rinishi buzilgan tursin, lekin charm Afrikada ham charm. Yaltirab tursin dermantin, baribir sun'iyligi bor-da, soxtaligi bor. Lekin kasbni o'ziga yarasha mashaqqati bor. Albatta. Endi ovoz chiroyli bo'lishi bu bitta yutuq, lekin bu tinglovchini ma'lum bir vaqtdan keyin baribir ozgina o'rgatadi va tinglovchi chiroyli ovoz agar keyinchalik unga tinglovchiga boshqa ozuqani bu ovoz orqali yetkaza olmasa boshlovchi, ana o'sha holat eng nozik holat hisoblanadi. Ya'ni mana chiroyli ovozli boshlovchi deylik birorta radio stansiyaga keldi. Mikrofon ruparasiga keldi, gapirdi, odamlar eshitdi, voy, yangi ovoz paydo bo'ldi. Boshida ovozga vola bo'ladi. Ya'ni shuni asiriga aylanadi. Ozgina vaqt o'tgandan keyin endi tinglovchilar ham o'sish kerak-ku. Mikhail Svetlov zaboni bilan aytganda, adabiyot bu nafaqat yozuvchining, balki o'quvchining ham saviyasi o'sishi bilan belgilanadi. Tinglovchi ham o'sadi. Keyin ko'prog'ini kuta boshlaydi. Agar o'sha ko'prog'ini kuta yotgan tinglovchi och paytida haligi boshlovchi unga ozgina ozuqa tashlay olmasa o'sha vaqt u ochligidan o'lmaydi, lekin boshqa joyga taom izlashga ketadi. Ana o'sha payt ushab qoladigan payt hisoblanadi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, agarda ham ovozi, ham qalami go'zal bo'lsa, ijodkor, ya'ni fikri, uni menimcha tengi yo'q. Keyin yetkazish uslublari bor. Ana shu uslubda ham gap katta. O'shani joyda mana masalan o'sha bilamiz 41-45-yildagi urush paytida mana shu xabarlarni o'qigan Yuriy Levitan ham misol uchun hamma eslaydi, o'zbek ham eslaydi, boshqa millat shu hamdo'stlik davlatlari hammasi eslashadi. Mana shu odam o'zi matnlarni o'zi yozmagan. Endi xudo bergan ovoz bo'lgan, darvoqa radio boshlovchi bo'lgan. Radio boshlovchilikdan keyin shunaqa yuqori xabarlarni o'qishga o'tgan. Uni yutug'i salobatli ovozi va ishontira olishida bo'lgan. Ya'ni odamlar ishongan. O'zi qismati qaltirab turgan paytda o'qiganda ham odamlar shunga ishongan. Muhammad, chunki ana shu Levitanni o'zi ishongan nimani gapirayotganiga men nazarimda mana shu narsa bor. Yana shu o'rinda fikringizni bo'laman, bir savoldan uzoqlashib ketmasimizdan oldin. Bugungi kunda Nurmuhammad Isroilov o'zini ovozini necha mana eshitib turasizmi o'zingiz uchun shunchaki? Nazar solib turasizmi tashqarida? Oldin noqulayroq bo'lardi, eshitish qanaqadir o'zimni ovozimni qaytib eshitsam bir diskomfort holatlarini sezardim oldin. Keyinchalik baribir odam ko'nikib ketar ekan, albatta eshitib boraman. Mana avtoradioda men ishlayman, efirlarim bor juma va shanba kunlari.
efirler yoziladi, hammasi yozilib boradi efirler. Şu efirlerni texnik xodimlarimizdan iltimos qilaman, falon soatda shunda Telegram orqali tushirib yuborsanglar. Keyin albatta quloqchinni taqib eshitaman, chunki o'shanda eng mayda chastotalar ham yaxshi ilinadi va qay darajada fondagi musiqa bilan ovoz uyg'unlashdi. Ya'ni o'sha dialog yuzaga keldimi, yo'qmi? Ana shu hamma gap shu dialog yuzaga kelishdi. Uning uchun odam o'qib turgan payt o'zini eshitish kerak. Ana shu eshitmaslik g'alati holat. Haligi Sharpami degan Prividenie filmi bor. O'shanda bir yaxshi epizod bor. Hali ikkinchi ruh poyezdlarni ayqash-uyqash qilgan. Chertishni o'rgatdi-da, chertadi. Lekin barmoq teshib chiqib ketaveradi. Bitta nuqtaga jamla deydi. Ana zo'r boshlovchi o'sha nuqtaga jamla. Ana o'shanda yetib boradi. Nurmuhammad, savolni davomi ham bor. Maqsadingiz nima o'zingizni tinglashda? Xato topish? Albatta, ha, xatolarni topish, kuzatish o'sha xatolarni. Men ko'proq xolis qarashga harakat qilaman. Ya'ni o'sha bitta ovoz orasida tutilib qolmagan holatda, ya'ni yuqoridan go'yo bu ovoz meniki emas, ya'ni boshqa libos kiyaman va chetdan kuzatishga harakat qilaman. Va bir narsaga ko'p guvoh bo'lganman. Masalan, o'zimni nazarimda yaxshiroq o'qidim deb o'ylaganlarim ba'zilarga yoqmagan. Unaqani ham ko'p kuzatganman. Mana shu yaxshi o'qibman, shuni deb o'zimni to'xtamimga kelganman. Lekin kimdir yomonlamagan, ammo shu yaxshi chiqibdi ham demagan. Endi yana endi o'zi kasbim psixolog, mutaxassisligim psixolog bo'lgani uchun majbur bo'lyapman. Qarang, mana shu ta'riflardan qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Men o'zimni eshitganimda ovozim menga yoqadi, yoqmaydi, qoniqaman yoki ko'nikkanman. Yoqadi. Yoqadi. Yoqadiga kiradi. Gap yo'q. Yoqadi. Keling endi Nurmuhammad Isroilovning boshqa jihatlari haqida gaplashsak, chunki ayrimlarga ma'lum, yana kimlardir bilmaydi, bundan xabari yo'q. Nurmuhammad Isroilov qushlarga ham qiziqadi. Hattoki YouTube'da Sayroq qushlar nomli kanalni ham yo'lga qo'ygan ekansiz. Sayroq mo'jizalar, Fishing kanali. Qushlarga bunchalik mehr qo'yish o'zi sizda qachondan boshlangan? Qancha yoshlikdan bo'lsa kerak? Otam paytida. Chunki otam rahmatli yaxshi ko'rardi. Men tug'ilib ko'z ochganimni bilamanki, mana ongimni tanigan paytim, uyimizda sap-sariq quyoshchalar yonib turardi. O'sha payt men quyoshcha deb atardim, keyin bilsam u kanarekalar. Kichkina sariq quyoshga o'xshaydi. Bir men boshida eslaganim 5-6 ta bor edi. Yangi ta'mirdan chiqqan xonaga qo'poldan qo'pol 2-3 ta mixni qoqib qafas ilgan ekanlar. Onangizlarni yoqmasdi. Holatlarini chiqyapti. Bu yoqmasdi. Lekin mana onangizlarni rasmlarini ko'rsatishyapti. Qo'llarida kim Nurmuhammad? O'zim. Ha, ha, o'zim. Mana bu suratda ham otamdan tashqari hammamiz. Dildora, Gulnoz, Shuhrat va Nurmuhammad. Uchchalarligi bir-biriga yaqin tug'ilgan. O'zi nechinchi yilsiz? 76. 1976. Mendan bir yosh kichkina ekan. 76-yil. Ular bir-biriga yaqin tug'ilishgan. Orada men 10 yil masofa bo'lgan. Ana shu qushchalarni otam davrlaridan ko'z o'ngimda shu qushchalar katta bo'lgan va men eslardim, otam kanarekalarni ko'paytirishni ham yaxshi ko'rardi. Shu kichkina bolaligimda o'sha kanarekalar polaponi ochib chiqqanda ularga o'zlari ozuqa tayyorlaganlarini maqtab, ha, tuxum toppa to'g'ri, tuxum qaynatiladi. Bu zavqi bor bu qushchalaringiz. Xo'p, mana bu qushni oti mitti pashcha tutar deb nomlanadi. Bu pashcha tutar deyishligiga sabab bu qushlar uchib yurgan holatida oziqlanadi. Ya'ni qanotlari, tanasi juda ham yengil, patlari momiq, soatlab bitta nuqtada turishi ham mumkin. Ya'ni ucha oladigan. Lekin kalibri singari orqaga ucha olmaydi. Dunyoda yagona qush kalibri ortiga ham ucha oladigan. Ya'ni jonli dron kalibri. Bu o'sha mitti pashcha tutar, bu diyorimizda uchiriydi, faqat qish payti bizdan uchib ketadi. Qushlarni shunchalik yaxshi bilar ekansiz, mana hozir ovoz rejissyorlarimiz bitta fikr berishdi. Hozir keling, ularni bitta sinab ko'rsak, qushlarning ovozini qo'ysak-da, ular qushlarning ovoziga endi juda darajada ajratib berilmasa. Sizni radio boshlovchilik sohangizda aynan sizni dastur bor. Sonogramma degan loyiha. Marhamat. Qiyinchilik tug'dirmasa kerak, deb eshitamiz. Marhamat. Bu sayr. Har holda dalalarda shu. Yo, bu dalalar qushiga o'xshamayapti bu. Nimaga o'xshayapti? Qushda esa mana surati. Muhammad shu qushda esa ohanglar u mana sizga
Qora shaq hozimiz men endi inchalik tiniq ko'rmayapman. Chug'urchuqqa ham o'xshadi uzoqdan. Qora shaq shaq shaqaydi. Shuning uchun chug'urchuq degan uchun dalalarda Nur Muhammad. Yo'q, yo'q, to'xtang. Chug'urchuq dalalarda emas. Ha, qayerda? Chug'urchuq uzumzorlarni yaxshi ko'radi. Lekin hozirgi bu sayroq chug'urchuqda keskin o'zgarishi ham mumkin. Ya'ni chug'urchuq boshqa qushlarga taqlid qiluvchi qushlarga kiradi. Ya'ni o'zini yagona yaxlit qo'shig'i yo'q. Shuning uchun masalan deylik 10 ta chug'urchuq alohida turdek sayrashi ham mumkin. Ya'ni 10 ta chug'urchuqni bir mutaxassisga agar qo'yib berilsa, 10 xil qush deyishi ham mumkin. Ana endi keyingisini. Bu Lustinia lustinia. Latincha nomi bu ya'ni o'zbek tilida bu sharq bulbuli deb nomlanadi. Ya'ni rus tilida Vostochniy sova deyiladi. Latinchada. Endi bu mashhur qushlardan biri bulbul. Yana bori? Darvoqa mana shu turi bulbullar diyorimizga uchib keladi, lekin ko'paymaydi. Bizdan o'tib ketadi. Lekin ovozini eshitishga yo'q, yaxshi eshitmaysiz bizda. Yo'q, chunki qush ko'payadigan nuqtada qo'shiqni kuylaydi. U qo'shig'idan maqsad bor-ku. Axir nozik xilqat vakilasini u chorlash kerak. Unga yoqish kerak. O'sha uchun kuylaydi. Mehrini qozon olish kerak. Uya solingach tuxum qo'yilganda kanareyka o'xshadi menimcha. Bu qushlar nomini ham bilmayman. Kanareyka. Kanareyka o'xshadi, ha. Qirqaro. Bo'lganda har qushlar. Kanareykaning ovozini eslat. Endi Nur Muhammad. Shunaqa sap-sariq qushchalar ko'p bo'lardi. Lekin chug'urchuqni agar rasmi ko'rsatilmaganda, yo'q, mutlaqo shansim yo'q edi. Sababi bu juda ham ovozini o'zgartiruvchi qush. Mana bulbulni tanish mumkin, kanareykani tanish mumkin. Buchi. Turnami urdakmi, nima bu? Bu ha o'sha tay tay g'oz emasmi bobonim? Oqqush ekan. Oqqushmi? Ha, ha. Oqqush ekan. Taygani ovozlarini ham eslatdi taygani. Tushunarli. Nur Muhammad shu o'rinda men ham o'zim oqlab ketdim. Chug'urchuq nimaga o'sha dalalarda? Chunki mana soqoq tomonlarga borsangiz, o'sha dam olib, hech kim yo'q, o'sha relaks holatida bo'lgan paytda shu ovozni eshitilardi. Keyin siz hozir uzumzor deganingiz uchun, uzumzor deganingiz uchun esimga tushdi-da, o'sha bu yo'tara. Uzumga qiron keltiradi-da. Ha, bu yo'tarafda. Juda kuchli. Bu yo'tarafda dala. Har holda men ham sluxim. Ha, albatta. Adashmabdi, lekin otini bilmasdim. Lekin har doim har xil sayraydi. Ya'ni ha, chunki boshqa qushlarnikini o'zlashtiradigan odati bor. Mana boshqa qushlarga taqlid qilmaydigan qushlar ham ko'p. Mana bulbul shunga o'xshash qushlar. Nima eshityapsiz hozir? Musiqani ovozi. Hozir musiqa, musiqa. Ko'rsatuvimizga yakun yasayasiz kerakki haqida. O'zi o'zi endi o'tirdim-ku. Endi o'zi. Avjiga chiqqan paytda. Shunaqa tez tushmayman va. Shunaqa bo'ladi. Doimiy ravishda jonli efirdan. Albatta, bizning suhbatlarimiz o'zi o'zimizga ham bilmay qoladi, ayniqsa siz kabi o'sha qiziquvchan ijodkor insonlar bilan bo'lsa. Keling, vaqtimizda unumli foydalanib, ikki og'izgina bizning tomoshabinlarimiz uchun tilaklaringiz. Oxirgi 2 yil ichida sihatdan ortig'ini topish qiyin bo'lib qoldi. To'g'ri aytasiz. Mayli, balki siyqasi chiqqan tilaydir, lekin kerakda shu. Albatta. Eng mustahkam sihat tilaymiz. Chunki har bir inson bir xilqat, bir dunyo va o'zini yaqinlariga albatta u kerak. Agar yaxshi inson bo'lsa, 100 barobar ko'proq kerak. Shu yaxshi insonlarning sihati mustahkam bo'lsin. Sizlarga qofiya bilan aytsak, hayotingizga ham, ijodingizga ham men muvaffaqiyat tilayman. Chorlaganingiz uchun tashakkur. Juda ham yoqimli muloqot bo'ldi. Yaxshi auralar bor ekan. Juda ham suhbatdoshga yoqadigan. Umringizni Parvardigor ziyoda etsin. Rahmat va Nur Muhammad, bizni ham radio peridachalaringizga chaqirsangiz, biz ham chiroyli suhbatlarni albatta amalga oshira olishimizga ishonamiz. Albatta. Faqat bitta sharti bilan efirimizga bugun chug'urchuq ovozini qo'ygan odamni ham taklif qilaman. Albatta. Umidjon Mashrafboyev, Gulnoza Davlanova boshligida albatta ularni qo'ng'iroq qilib, qushlarni ovozini topib yuboradi. Bu bo'ldi, bo'ldi, xudo xolisa. Rahmat. Rahmat Nur Muhammad, salomat bo'ling. Bolajamiz ham mana tugash arafasida. Demak, aziz teletomoshabinlar, bizga ajratilgan vaqt mana o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan yana sog'lik, omonlikda ko'rishguncha deb qolamiz. Va bugungi suhbatimizdan xulosa o'laroq yana takrorlagim keldi. Azizlar, bizga berilgan barcha ne'matni borligida qadrlaylik. Ularni yo'qotganimizdan keyin sarflaydigan pulimiz, ko'z yoshlarimiz, asablarimiz va mablag'imiz daryoga oqqanday zoyi ketmasin. Bu siz sevgan va sizni sevgan Oyda Hayot Live dasturi edi. O'zingizni, yaqinlaringizni asrang. Yana ko'rishguncha omon bo'ling.